Assalomu alaykum do'stlar. Hozir mana Cobalt mashinasini gul shekil ta'mirini ko'ramiz. Gaz bo'lsin. Mana shu ovoz aqib bo'lyapti bu ish. Davay. Ha. Ha. Yana bitta bo'lsin. Bo'l. Mana shu varang-varangni yo'qotib beramiz. Xo'sh. Mana shu ovozni Sotib olmasak, motoristga boradi keyin. Gaz bo'lsin qa? Ha. Bo'lsin. Bo'lsin. Yana. Çöktü mü? Qattiq bo'lsin qa? boshlaymiz. Bu ham yarim uchib chiqib ketgan bo'ladi. Mana ichi. Bunaqa narsa bo'lgan ichiga. Xo'sh, oldin yoshligiga ovoz pasmagan-ku. Bu shamol bilan chiqib ketgan ichidan. Keyin eng qizig'i mana buni ichi. Ne yapacağımız? Mana bu kamera olayotgan zo'r narsa chesamdimi? Sizlar ko'rsataman bilenki. İçini açarız. Tekrar. Shunaqa Cobalt gullab qolib, chirlab qo'ygan ovozlik Cobaltlar duch kelsa, mana shu videoni ko'ring. Ichini pishib zo'r narsa, faqat qo'lga qilgan bu. Ko'rsatib beraman. 3 tala usulni ko'rsatib beraman. Shu kanalga videosi bor. Bu yana ham mukammalida. Mana izolyatsiya qilishga turba shu razmerlik topilmadi, sal kengaytirib добавка ham qila oldik bunga. Xo'sh. Izolyatsiya yaxshi bo'lish uchun sal kengroq qilib gilzachalarni taxlab oldik.
Hozir ana shunday fortishgacha qilib ochiladi-da bular, ana svarka qilmay qo'yamiz. Shu yerlarga izolyatsiya, shu yerdan stiglovata ichiga joylanadi-da, shumni pasaytirish uchun. Xo'sh, bular izolyatsiya bo'ladi-chi. Yo'qotish uchun mana shu narsalar Ochiladi bu yerdan. tayyorlangan. Tamam, svarka qilib tashlaymiz. Balgargacha mana shunday kesib yuboriladi ham. Xo'sh. Bu yerdan jo'q olib ketamiz. Havo aylanish uchun. Shu yerga ish bor. Shu nerjiki setgacha tushirmaslik uchun svarka bilan qo'tirilgan straxovka mana nerjiki sim. Tayyorlar yerda fortishgacha qilib ochamiz-da. Svarka qilish qiyin-ku. Boshladik. Şimdi böyle yopiladi. Buni ham yopamiz mana. Tek bir işimiz bu. Bu markadan gidiyor. Böyle. Böyle короче стручка bu. Filtrçe. Bu mana turbanın oldini yapmaslik uchun qo'yiladi. Nimani bu yerdan? Buradan aylanib bu yoqqa o'tish kerak. Shu yerda ovoz tinchiydi. Har safargi videoya mana shu gulishitl ta'miri ko'rsatib o'taman. Qarang, ajoyib ham oddiygina. Agar gulishitl bilan shug'ullansanglar, mana shunaqa bitta xamitcha qilib olish kerak. Mana stiglarni chiroyli qilib joyiga keltirishga ochgandan keyin zo'r yordam beradi. Mana qarang, rovna chiqadi-da. Hech qanaqa problema bo'lmaydi, maza qilib ishlaysiz. Bitta muhim joyi bor-da, muhim joyi. Mana bu yerda o'rtaga devor bor-da. Перегородка. Mana hozir sverlit qilib, hali ko'rinyapti. Shu tochka ildirmasangiz nasib bilasiz. Ichidagi stiglovatani ushlab turadi-da, o'sha kameraning ichida. Faqat mana sizlar eng yaxshi arzugulik videolarni olib qo'yaman. Bizga ta'mir ishlari ko'p kelyapti. Yangi joyga o'tgandan keyin hozir ustaxonamni almashtirganman. Chiroyli
biladigan videolarni qo'yib beraman. Palapart nima orqali nimalarni namni biladigan narsalarni qo'yib o'tirmaymiz. Xo'sh, mana stikni nima bo'lsa ham tozalab ko'rish kerak, bir zo'r svarka bo'lganini bilish uchun. O'tishga qolishi mumkin. Mana shu chiziqdan ochgan ma'qulroq ochishga. Svarka qilishga ham oson bo'ladi. Mashhur Cobalt gulshitilda bu. O'z mana gulshitil qo'yamizda, nasib bo'lsa ravozini eshitamiz buni keyin. Baho berishlardan qanday kommentariy yozing, tushunmasanglar bemalol hangama qilamiz. Hisobga olmasak motoristga boradi keyin gulishdan udar. Tamam. Şerem tişke bom. Yok ne? Gaz basın ka? Basın. Basın. Yani. Çöttü mü? Hat kata basın ka?